Siz yangiliklar bilan tanishyapsiz. Navoiy Innovatsiyalar universitetida rektor va ota-onalar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Jarayon tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Professor, o'qituvchilar, talaba yoshlar hamda ularning ota-onalari ishtirokida bo'lib o'tgan tadbir avvalida universitet rektori so'zga chiqib, yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar va kelgusida bajarilishi rejalashtirilgan ishlar to'g'risida batafsil ma'lumot berdi. Bundan tashqari bilimli va iqtidorli talabalar universitet tomonidan ta'sis etilgan rektor stipendiyasi hamda universitet granti bilan taqdirlandilar. Bugun universitetimizda rektor va ota-onalar uchrashuvi tashkil etilgan. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad universitetimizda ta'sis etilgan universitet granti, rektor stipendiyasi sohibalarni ota-onalarini ko'z o'ngida taqdirlash hamda ularning ota-onalariga, farzandlariga ta'lim olishiga, bilim olishiga yaratib bergan imkoniyatlari, ularni bergan tarbiyalari uchun rahbariyatimiz tomonidan tashakkurlar izhor etish ko'zlangan. Shuningdek, 2024-25 o'quv yilida kuzgi semestr yakunlari bo'yicha bizda 120 nafar talabamiz universitet rektori stipendiyasiga ega bo'lishdi. Shuningdek, 9 nafar talabamiz universitet grantini yutib olishdi va to'lov shartnoma to'lovlaridan ozod etildi. Biz xususiy oliy ta'lim muassasasi bo'lishimizga qaramasdan iqtidorli, bilimli talabalarni har tomonlama imtiyozlar, grantlar, stipendiyalar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Bizda talabalar ta'lim olish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan va biz iqtidorli talabalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlab ularga imkoniyat yaratib beramiz. Ta'kidlash joiz, 2024-2025 o'quv yili kuzgi semestr yakuni bo'yicha 120 nafar talaba rektor stipendiyasi bilan, 9 nafar talaba esa universitet granti bilan taqdirlanishdi. Bugun rektorimiz tomonidan taqdim etilgan rektor stipendiyasini sohibasi bo'ldim. Bundan juda ham xursandman va shu bilan birgalikda universitet grantini ham qo'lga kiritdim. Mana shunday tadbirlarni tashkil etgan universitetimizga hamda rektorimiz Mavlonov Jo'rabek Yorqo'lovichga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men mana shu 2024-2025 o'quv yilida ikkinchi marotaba grantni qo'lga kirityapman va umumiy hisobda universitet tomonidan 18 million pulni qo'lga kiritdim. Ushbu grantni qo'lga kiritishimda asosiy sabab bu universitetimizda bo'lib o'tgan madaniy, ma'rifiy hamda sport musobaqalarida faol ishtirokim hamda ilmiy rahbarim Umida Fayzullayevna bilan birgalikda o'tkazgan ilmiy ishlarimiz xalqaro darajaga chiqqanligi bu eng katta yutug'imiz va eng katta sababchi bo'ldi. Mana shu yutuqlarim sababli universitet granti hamda rektor stipendiyasi bilan taqdirlandim. Mazkur tadbirdan ko'zlangan maqsad mamlakatimiz rahbari ilgari surayotgan g'oya, ya'ni iqtidorli va izlanuvchan yoshlarni rag'batlantirish hamda ularga alohida e'tibor qaratishdir. Bu esa o'z navbatda ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlab, yanada yaxshi o'qishlari uchun motivatsiya beradi.